یاش که ولی لاما شوند که چطور مثلا که ویسی لاما که ولی که نامش کی چکاب کتی ل؟ نماس نیت از آپا من آپا مکتوب ده ایت میسیم که چی چکا مانده اوز میس که اور اردیک اما ساله گیت میسیم که دمانده بر ساعت کت کنیم گشون گشون چه ما آپا بر ساعت دیسکو بلاس میسود اکانچ تور دیک اوز اقلیش لقوات دمیلایو سال زیست دب پایان آپا بزیم میخریزم یوق چون مادم qachon sizlarga mehrsizlik qildim nimaga unaqa deysan o'zichi hamishi boshlagan sansan jim o'tirsang nima qiladi opa o'zi etsangiz o'zimiz ham kelaverardik taksida ama siqib ketdim-ku o'zimiz ketaveraylik deb bo'lsa ketsangiz bo'lardi o'zingizga qilsa bo'ladi qizlar man sizlarni urishgan chaqirmadim diydorlashib birga suhbatlashib o'tirishga chaqirdim nima qilganinglar bu ey qizlar hozir o'tiribchi bir narsa esimga tushdida sani kichkinaligingda mana shu opang qo'lida ko'tarib katta qilgan hattoki maktabga chiqquncha oydirding esingdami lekin kelgan narsalarni shunday og'izda chana berardi opang o'zi yemasdan sanga ilinardi har doim san urishqoligini gapirmasa ham bo'ladi san deb opang tapqancha kirib ketgan esingdami rosa qo'rquvdiga shunday xavotir olib buni o'zi ham o'g'il boladek kuchi borda sizlarni har doim himoya qilib kelgan maktabda ham hech kimga xafa qildirmagan institutga kirayotganingda singillaring jigarlaring hamma narsalaringni olib borib berib sani imtihoningga rosa qarashganda rosa yelib yugurishgan edi shular bo'lgani mana aktrisa bo'lib institutga kirding eh qizlajonlar yaxshi kuningda ham yomon kuningda ham faqat shu jigarlar yararkan begonalar emas shu uchun bir biringlarni unaqa xafa qilib lozorlik qilmanglar inson omonat diydor g'animat shu uchun bir biringlarni qadringlarni bilinglar xafa qilmanglar aytgancha esimga tushib ketdi oyim ishga ketganlarida qizlar chaqirsam labbay ish bersam xo'p bo'ladi degandim hamma ishlarni qildirardi